Assalamu alaykum, muhtaram televizor ko'rgüchilar. Ko'rayotganinglar Amerika poytaxti Washingtondan tarqatilayotgan Erkin Asiya radiosuning tor televiziyasi. Men Gulchehra. Mazkur programmamizda mushu bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlar hayotiga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizni eslatib o'tamiz. 15 yanvar 3 nafar Uyg'ur yosh Aqsu Avatning yangi eriq saqchixonasiga hujum qilib, 2 saqchini yaralandırgan. Özlərimi naq maydonda qurban bo'lgan. Saqchilarning oshkorlashicha 3 nafar Uyg'ur yosh shu kuni tush mezgilda yangi eriq saqchixonasiga kelib, muhofazatda turayotgan yordamchi saqchilarga saqchixona boshlig'i bilan ko'rishilganligini aytgan. Yordamchi saqchilar boshliqning yig'inda ekanligini aytib, ularning kirishiga yo'l qo'ymagan va yenini aqtirishga uringan. Natijada bu yoshlar beliga tengib olgan o'g'aqni chiqarib, yordamchi saqchilarga zarba bergan va ikkisini yaralandırgan. Bu chaqda Xitoyning rasmiy saqchilari bino ichidan o'q chiqarib, hujum qilib kirayotgan 3 nafar Uyg'urni naq maydonda etib etgan. Saqchilarning bildirishicha, bu uchaylan Yengiriq yezisining Qum eriq va Langa kentidan ekan. Doirlar bu yoshlarning kimligini oshkorlashni rad qildi. Bu yil kirgandan buyon Uyg'ur elida yuz bergan tunji qitimliq Xitoy saqchixonasiga hujum qilish voqeasi. O'tgan yili Uyg'ur elida yuz bergan shu xildagi hujum va qirg'inchiliklarda 100 ga yaqin odam o'ldirilgan. İlham To'xtining ayoli Güzelnur xonim va Amerikadagi bir qism Uyg'ur ziyolilari Xitoy doiralarini İlham To'xti haqida qoyil qilarlik javob berishga chaqirdi. Bularning bu chaqirg'i doirlar İlham To'xtini tutib 9 kungacha uning nima uchun tutilganligi va nada tutib turilayotganligi haqida hech qanday uchur bermagandan keyin o'tirg'i chiqdi. Güzelnur xonimning bildirishicha, doirlar ta hozirgacha İlham To'xti va uning bilan birga tutilgan 4 nafar Uyg'ur o'quvchi haqida uchur berishni rad qilgan. İlham To'xtining tutqun qilinishini bir zo'r xatolik deb ko'rsatgan Amerikadagi Uyg'ur ziyolisi Ilshod Apandi Xitoy hukumatini İlham To'xtini shartsiz qo'yib berishga chaqirdi. Harvard universitetining doktor aspiranti Qaysar Mejid har bir Uyg'urning o'z xalqi uchun borlig'ini beg'ishlagan İlham To'xtidek bir ziyoli uchun so'zlash majburiyati borlig'ini bildirdi. İlham To'xti 15 yanvar tutib ketilgan. U tutib ketilgandan keyin Dunyo Uyg'ur quruldi. Chegirsiz muxbirlar tashkiloti va Puhralar kuchi tashkiloti orqa-orqadan bayonot e'lon qilib, Xitoy doiralarini İlham To'xtini darhol qo'yib berishga chaqirgan edi. Amerikadagi Erkinlik sarayi 2014-yillik kishilik huquq dokladida Xitoyni siyosiy erkinlik vaziyati nachar, Puhralar erkinlik vaziyati nachar deb baholadi. Doklad 22 yanvar e'lon qilindi. Dokladda ko'rsatilishicha, o'tgan bir yilda dunyodagi 40 davlatning kishilik huquq vaziyati nisbatan yaxshilangan bo'lsa-mu, biroq 54 davlatning bu jihatdagi ahvoli nacharlashgan. Xitoy bo'lsa siyosiy haqlar vaziyati, Puhralar erkinlik vaziyati intayin nachar ellar qatoriga kirgizildi. Dokladda ko'rsatilishicha, o'tgan bir yilda Xi Jinping boshchiligidagi Xitoy Kompartiyasi yangi rahbarlik guruhi o'qituvchi fikrdagilarga ilgirki rahbarlikka qaraganda texmi qattiq qo'l muomala qilgan. Doirlar yana planliq tug'ut, emgak bilan o'zgartish siyosatini isloh qilganligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, biroq bu koni tuzumlar qattiq ijro qilinib kelgan. İstanbul xonimlari nomli yig'inga qatnashgan Turkiya bosh ministerining rafiqasi Uyg'urlarga salom yo'lladi. 17 yanvar ochilgan bu yig'inni İstanbuldagi Suretchi jamiyati uyushtirgan. Yig'inga Turkiya bosh ministeri Recep Tayyip Erdo'g'anning rafiqasi Amina Erdo'g'an sharaf mehmoni sifatida qatnashdi. Yig'inga qatnashgan Uyg'ur vakillardan Munavvar xonim va Xurshida xonimlar Amina Erdo'g'an xonimga Sharq Turkiston bayrog'i, atlas sharpa va Uyg'ur do'ppisini hadiya qildi. Amina Erdo'g'an xonim, "Mening Uyg'ur qarindoshlarim Istanbulga marhaba. Xush keldinglar" dedi va ayol-tuzliq ko'k bayroqni qo'liga ilib, Uyg'ur vakillar bilan xotira rasmga tushdi. Yeri majburiy tartib ilingan Abdurahim aka ziyoratimizni qabul qilib, yerini tartib olganlarni Vangluchonning odamlari deb anglaganligini bildirdi. Uning aytishicha, 2004-yili Xitoy şirkati hukumat o'rinlari bilan til biriktirib, uning At shahar ichidagi qo'ri joyini har xil besim, aldash vositalarini ishlatib elib olgan. Shuningdan keyin bu yil 82 yoshga kirgan Abdurahim aka va uning 17 jonliq oilasi so'riqchilikda qolgan. Abdurahim Qari aka oxirida munolan bildirdi. "Men hech bilmadim, adolat, qonun deganlar nega ketdi?
bizning qo'ru joyimizni tartib olib, o'rniga bino selayotganlarni Wang Luchuanning odamlari deb angldim. Wang Luchuan Uyg'urlarga o'chmish. Abdurim Qari aka arzini yana davomlashtirganligini aytdi. Egallashimizcha 12 ayning oxirlari Keriyada homilisi majburiy tushirib etilgan ayollarning salomatlik ahvoli yomonlashgan. Xitoy doiralari o'tgan oyning oxiri Keriya noyisi Arish yezisidagi 4 nafar homildor ayolni doktorxonaga majburiy elib kelib, tug'lay deb qolgan bolalarni elib etgan. Bularning orasida oldi 8 oylik, keyni 6 oylik bo'lib qolgan homillarmi bor edi. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari yurak paralaridan majburiy ayrilgan bu onalarni salomatligi to'liq asliga kelmay turibla doktorxonadan chiqarib etgan. Natijada oradan bir oyga yaqin vaqt o'tgan bo'lsa-mu, ularning hammasining salomatlik ahvoli texcha asliga kelolmagan. Bo'libmi 8 oylik homilasi tushiritilgan Qambar Nisa xonimning ahvoli borgan sari yomonlashmoqda ekan. Hürmetli televizor köygüçüler, yuqorida Erkin Asiya Radyosu'nun Tor televiziyasi haftalik xabarlar programmasını ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.